Saidahmad, ko'zlaringda o't bor edi. Znapoyning boshida oq xalatli ayol ko'rinishi bilan mutal shoshib o'rnidan turadi. Undan biror gap chiqmagandan keyin bo'shashib yana joyiga o'tiradi. O'sha taxlit 3 soatdan beri o'tiribdi. Shahar allaqachon uxlagan, ammo bu yerda kirdi chiqdi. Telefon dam o'tmay jingillaydi. Tez yordam mashinasi tinimsiz kelib ketib turadi. Rangi bozargan, ko'zlari besaranjom ayollarni nasilkalarda yuqoriga olib chiqib turishibdi. Kutib turganlarning ko'zida tashvish bor. Ichkaridan ham quvontiradigan, ham hayajonga soladigan xabarlar chiqadi. Mutal ham o'z baxtini o'sha joydan kutib o'tiribdi. Zinada keksagina hamshira xotin ko'rindi. Hamma barabar o'rnidan turdi. U o'tirganlar orasidan kimnidir qidirardi. Oxiri ko'zi Mutalga tushishi bilan yuzida bir chiroyli tabassum paydo bo'ldi. Xolo muborak bo'lsin inim. Xotining to'tidek his tug'di. Mutalning yuragi qinidan chiqib ketayozdi. U rost aytayaptimi? Axir Mutal 46 yillik umrining 28 yilini shunday qutlu xabarni eshitish orzusida kechirdi. Nihoyat niyatiga yetdi. Hamshira xotin aldamayotganmikin? Rostmikin? Tushim mo'ngimmi? Yo'g'e. Mutal esankirab qolgan edi. Atrofida nimalar bo'lyapti, kimlar bor, o'zi qayerda o'tiribdi, bilmasdi. O'zidan o'zi dovdirab hovliga chiqib ketganini bilmay qoldi. U tug'ruxona darvozasiga yetgandagina shunday yaxshi xabar olib chiqqan hamshiraga rahmat aytmagani, suyunchi bermaganini bilib qoldi. Shoshib orqasiga qaytdi. Hamshira yo'q edi. Uning ismini bilmaganidan hali ko'p kelaman-ku, ko'lidan chiqarib yuboraman deb o'ziga taskin berib yo'liga qaytdi. Ko'cha jimjit, har zamon asfalt yo'lni yoritib, mashinalar o'tib qoladi. Negadir ular Mutalning oldiga yetay deb qolganda signal berishadi. Ular xuddi uni tabriklayotganga o'xshashadi. Sonsiz chiroqlar jimirlab ko'zni xamashtiradi. Daraxt shoxlari shabadada silkinib, yerdagi soyalarni u yoqdan bu yoqqa otib o'ynashadi. Havo toza, musaffo. Tramvay, trolleybuslar yotgan, uy hali uzoq. Mutal ko'chaning qoq o'rtasidan borardi. Dunyoda hozir undan baxtli odam yo'q. Ashula aytkisi uchragan odamga shu topda qiz ko'rganini bir pasda gapirib tashlagisi keladi. Xuddi uning yonginasidan bir yuk mashinasi vang'illab o'tib ketdi. Narroq borib shart to'xtadi-yu, shofyor kabinadan bosh chiqarib, jahl bilan so'kindi. Mutal unga parvo qilmadi, ammo birdan hushyor tortib ketdi. Boyagi quvonchlari qayoqqadir g'oyib bo'ldi. Bir zumda yuragini muz bosganday sovib qoldi. Men ham odam bo'ldimmi? Rostdan ham baxtlimanmi? Shumi baxt? Bu fikr yashin tezligida kallasini parmalab kirib, mahkam o'tirib oldi. Endi Mutal behush qadam tashlardi. Boya yildek uchib ketayotgan odam endi shoshilmasdi. Qayoqqa shoshadi? 25 yillik hamrohi, do'sti, eng aziz kishisi bu xabarni eshitsa nima bo'ladi? Bu xabar uni qon yig'latmaydimi? Ilgarilar ham Mutal shu to'g'rida o'ylaganida yuragi orqaga tortib ketar, o'yini oxiriga yetkazishdan qo'rqardi. Bola ko'rish orzusida 25 yil orziqib yashagan bo'lsa, bu yoqdagi niyati ro'yobga chiqayotgan 3 yilida bu ezgu niyati ko'pincha dahshatli o'ylar bilan aralashib ketardi. Mutalning hayotidagi bu kattakon voqea e'tiborning qulog'iga yetmay qolmaydi. Undan keyin nima bo'ladi? E'tiborning holi nima kechadi? Ana shunisi yomon. Uning qiynalganini ko'rish, ko'zida yosh, chehrasida ham ko'rish Mutalni istirobga soladi. U 25 yil E'tiborxonni avaylab keldi. E'tiborxon Mutalning avvalgi xotini edi. Tug'madi. Mutalning nazarida dunyoda hech qanday er-xotin ulardek bir-birini seva olmasdi. Bu hurmat, bu muhabbat, bu mehr-oqibat. Mutalning xalisida ularning to'yi 1934-yilning avgustida bo'lgan edi. Tosh kungacha bir-birlarini sen men deyish ketilari bormagan. Hamisha sizlab gapirishardi. Xona qo'shnilar ularning uydan biror marta qattiq ovoz eshitishmagan. Uylari bo'lsa, hamma vaqt yaraqlardi. Kelgan mehmonlar ularga havas qilib ketishardi-yu, uylariga yetmay, shu bechoralarga Xudo bittagina farzand bermadi-da deb qo'yishardi. Yillar o'taverdi. Ular hamon bir-birlarining qosh qovog'iga qarab, kunlarni yillarga ulab yashay berishdi. Mutal qachondir bola ko'rishiga ishonardi. Uning ishonchi e'tiborni qiynardi.
erining siqilayotganini bilib turardi. Ko'chadan bola o'tsa ko'zi o'ynashini, mehmonga borishsa bolalarning o'yiniga qo'shilib ketishini e'tibor sezmasmidi? Sezardi. Xotinlar zirak bo'lishadi. Uydagi konfetlarni ko'chadagi bolalarga tashib tamom qilishni bilmaydi deysizmi? Bilardi. Urush boshlandi. E'tibor 4 yil yo'liga ko'z tikib mutalni kutdi. Keldi. Yana o'sha jim, osuda hayot. Urushdan avval qanaqa yashashgan bo'lsa, undan keyin ham o'zgarishsiz bir xil umr boshlashdi. Mutal bolasiz o'tishga rozi edi-ku, ammo e'tiborsiz yashashga rozi bo'la olmasdi. U e'tiborga shunchalar o'rganib qolgan, o'zini hatto e'tiborsiz tasavvur qila olmasdi. Ammo e'tibor erining qo'lida bola ko'rishni shunday orzu qilardiki, birgina bola uchun, mutalning birgina quvonchi uchun jonini ham berishdan qaytmasdi. Qo'lida bola ko'rib o'lsam, to'yimiz bo'lgan yillardagi mutalning ko'zlarida chaqnagan o'tni yana bir ko'rsam, bu dunyodan bearmon ketardim deb o'ylardi. Kunlar, yillar o'taverardi. Er-xotin hamon samimiy, hamon bir-biriga oqibatli. Bir-birdan non, bir-birisiz tomog'idan o'tmaydi. Uy hamon ozoda, saranjon, jimjit. Shu xilda 24 yil umr o'tib ketdi. Na bolasizlik, na odamlarning kishi bilmas ilmoqli tanalari ularning orasiga sovuqchilik sola olmasdi. Mutal tanish bilishlari bilan uchrashib qolganda odatdagicha undan bola chaqalarining salomatligini so'rashardi. Mutal dovdirab, nima deyishni bilmay, tayinsizroq bir gap aytib qutilib ketmoqchi bo'lardi-yu, ammo odatda shu gaplardan keyin keladigan kattasi nechiga kirdi degan so'roqdan keyin qiynalib-qiynalib javob berishga majbur bo'lardi. Bolamiz yo'q. Shundoq. So'ragan odamning xijolatligini aytmaysizmi? Mutal tanishlar bilan to'qnash kelishdan bezillab qolgandi. Bu gaplarni e'tibor sezmasdi deysizmi? Sezardi. Sezardi-yu, ich-ichidan ezilib ketardi. Erining ko'ziga qarolmay, xomush bo'lib qolardi. Yana bir yil o'tdi. Mutal qariy boshladi. E'tiborning nazarida ilgarigi chaqnab turgan ko'zlardagi o't yo'qolayotganga, o'zi sal narsaga charchab qolayotganga o'xshayverdi. Bir kun mutal ishdan kelib, qo'lida gulqaychi bilan olma shoxlarini butab yurganda, e'tibor ayvonda chuchvara tugib o'tirgan edi. Birdan bexosdan ko'zi erining bo'yniga tushib qoldi. Iyaklarining tagi g'ijimlanib qolgandek ko'rindi. O'rnidan turib, bexos oldiga bordi. Faqat iyagida emas, ko'z chetlarida, peshonasida ham ajin. Birdan e'tiborning yuragini vahim bosib ketdi. Qaribdi. Qaribdi. Soch ikki chakkasidan oqara boshlabdi. Qaribdi. Qaribdi. Hali oftob o'chmagan, gullari qiyg'och ochilib turgan iyul kunlari ularning 25 yillik ahil umriga yakun yasadi. E'tiborning niyati buzildi. Ketish kerak. Shu qadrdon, dunyodagi eng yaxshi odamlarning eng yaxshisini tashlab ketish kerak. Qandoq qilib? Mana shunisi qiyin edi. Shunda ketish kerakki, ko'z yoshi to'kilmasin. Kelgan yig'ini kulgu bilan, xandon kulgu bilan yengish kerak. E'tibor boshqa yo'l topa olmadi. Mutalni baxtli qilishning birdan-bir yo'li shu edi. O'sha kecha e'tibor mijja qoqmadi. Yana boshqa tadbirlar ham qidirib chiqdi. Eng so'nggi tadbir mutalning ko'nglini o'zidan sovutish, bezor qilish bo'ldi. O'shanda dam olish kuni edi. Kechgacha e'tibor bo'lar bo'lmasga bahona topib, erini qiynayverdi. Qo'pol gapirdi, jig'iga tekdi. Ko'ngil qoldiradigan sovuq gaplardan ham toymadi. Mutal og'irlik qilib uning ko'nglini olishga urindi. E'tibor sovumadi. Axir toqati toq bo'lgan mutal qizishmay, yotig'i bilan so'radi. Sizga nima bo'ldi e'tibor? Juna qiynavordingiz-ku. Ketaman. Mutal gangib qoldi. Nima qilishni bilmay, xotinining ko'ziga qarab angragancha qoldi. Ketaman, yashamayman siz bilan. E'tibor shu gapni aytdi-yu, titrab ketdi. Ammo buni eriga sezdirmadi. Ich-ichidan toshib chiqqan xursinishni kuch bilan bosib qaytardi. Angrayib qolgan erining ko'ziga qaramay, uyga kirib ketdi-da, bir pasdan keyin chamadon, tugunchi ko'tarib chiqdi. E'tibor, ketmang. Meni tashlab ketmang. Men nima qilaman? Mutalning ko'zlari xiralashib, bir gandiraklab oldi. Darmonsizlanib ayvonning labiga o'tirib qoldi. E'tibor yugurib borib qo'ltig'idan ko'targisi, peshonasidan o'sha soch oqarib kelayotgan chakkalardan silagisi, yuzini yuziga shiqab o'tkisi keldi. Lekin bunday qilmadi. O'zini tutdi.
yuragi yig'lardi-yu, chidardi. Bu qahramonlik edi, katta qahramonlik edi. U o'zini hamon dadil tutib, erining oldiga bordi. Bilasanmi? Bu erini birinchi marta senlashi edi. Senga xiyonat qildim. Buning uchun o'zimni kechira olmayman. Sen ham kechirmaysan. Xiyonat qilgan xotin erining uyida turishga, u bilan birga yashashga haqsiz. Buning uchun bilaman, meni kechira olmaysan. E'tibor bu bahonani beixtiyor topdi. Bu zo'r bahona. Hech qanday er xiyonat qilgan xotinni kechira olmaydi. Butun umrini bolu pardik pokiza o'tkazgan xotin, xiyonat yoqda tursin, begona erkakni xayoliga keltirmagan xotin o'zini o'zi eng pastkashlar qatoriga qo'yib o'tiribdi. Nima uchun? Kim uchun? Buni e'tiborning o'zi bilardi. E'tibor ostonaga yetib qoldi. O'girildi. Meni kechira olmaysan. Kechira olmaysan. Ko'zingga qarab shafqatingni kutib yashashga toqatim yo'q. Kuniga 1000 martalab o'zimni qarg'ab yashashga toqatim yo'q. Seni harom qilishga haqqim yo'q. Ketay. Ketay. E'tiborning tovushi bo'g'ilib gapira olmay qoldi. Shart burildi-yu, chiqdi ketdi. Mutal yolg'iz qoldi. Bir kun o'tdi, 2 kun, 1 oy, 1 yil kutdi. Xotinidan darak bo'lmadi. Oradan 1.5 yil o'tib, e'tibordan xat keldi. Xatda u endi sira qaytib kelmasligini, o'sha yo'ldan urgan kishi bilan qovushmoqchi ekanini aytibdi. Mutal yig'ladi. Xo'rligi kelib, o'tkazgan 25 yillik umriga achinib yig'ladi. Mutal yolg'izlikda so'la boshladi. Ajinlari ko'paydi. Chakkasidagi oq tolalar manglayiga o'rmalab qoldi. Kuyib, yonib ado bo'lay dedi. Ko'pchilik uylan, yolg'izlik yomon deb nasihat qilishdi. Mutal yotib qolay dedi. Oxiri do'stlari kichkinagina to'ycha qilib, o'zi bilan birga ishlaydigan bir qari qizga uylantirib qo'yishdi. Hamon e'tibordan darak yo'q. U bevafoning qayerdaligini hech kim bilmasdi. Mutal tug'ruxonadan kelarkan mana shularni esladi. Esladi-yu, siqilib ketdi. Uning bola ko'rganini e'tibor eshitsa, nima qilarkin? O'zini-o'zi bir nima qilib qo'ymasmikin? Yo sevinarmikin? Sevinmaydi. U xiyonatchi. Uning ko'ziga goh tug'ruxonada yotgan chaqaloqi, goh uydan qahru g'azab bilan chiqib ketayotgan e'tibor ko'rinardi. Oradan 4 kun o'tdi. Mutalning xotini bilan qizi hali tug'ruxonada. O'zi bo'lsa, tinmay uy yig'ishtiradi. Keldi-ketdi uchun tayyorgarlik ko'radi. Birdan eshik taqillab qoldi. Pochtachi. Pasilka olib kelibdi. Kimdanligi noma'lum. Mutal shoshilmay yashikni ochdi. Chaqaloqqa ko'ylak, fartuk, qalpoqcha. Kimdan bu? Mutal yashikning u yoq bu yog'ini titkilay boshladi. Xat. Shoshib qoldi. Shoshib o'qiy boshladi. Hurmatli Mutal aka, meni kechiring. Eshitib qay ahvolga tushganimni tushuntirib bera olmayman. Mening bittagina niyatim qo'lingizda bola ko'rish edi. Shu niyatimga yetdim. O'tgan kuni ko'chada sizni ko'rib qoldim. Ko'zlaringizda o't yonib turibdi. Bundan 20 yil avval ko'zlaringiz shunday edi. Ko'rib hayron bo'ldim. Bilsam, ota bo'libsiz. Bu qanday baxt. Sevinchdan yuragim yorilib ketay dedi. Yotib uxla olmadim. Tong otguncha ko'rgan kunlarimizni eslab chiqdim. Qandoq totuv yashadik. Qandoq mehribon edik bir-birimizga. Sizni qanchalik yaxshi ko'rardim. Qandoq ayardim. Shamolni ham ravo ko'rmasdim. Kechalari sizga baxt, salomatlik tilab chiqardim. Sizdek pok odamga munosib xotin bo'lish uchun qo'limdan nima kelsa, vijdonim nimani buyursa, hammasini qildim. Bilsangiz uydan ketishim, o'zimga o'zim tuhmat qilib, o'zimni o'zim buzuq deb ataganim ham sizga baxt tilashim edi. Endi ochiqni aytay. Umrimda xiyonat yo'liga kirmaganman. Agar o'zimni buzuq demaganimda, siz meni uydan har qanday qilib ham chiqazmasdingiz. Ketdim. Yaxshi bo'ldi. Siz baxt topdingiz. Bolalik bo'ldingiz. Niyatim ham shu edi. Agar men ketmaganimda, sizga bu baxt qayoqda edi? Endi ko'nglim tinchidi. Niyatimga yetdim. Baxt muborak bo'lsin. Yangi kelin paytlarimda yaxshi niyat qilib, bola ko'rsak kiydirarman deb ko'ylakchalar, qalpoqchalar tikkan edim. Ezilasiz deb sizdan yashirib tikkan edim. Menga ona bo'lish nasib bo'lmadi.
Iltimos, shularni chaqaloqqa kiydiring. Shu paytgacha shaharda edim. Yaxshilik xabarni eshitib, tamoman xotirjam bo'ldim. Ertaga butunlay ketaman. Kim biladi, qayta uchrasha olamizmi, yo'qmi? Uydan chiqib ketayotganda yetkazgan ozorlarim uchun kechiring. Sizga hamisha ehtirom bilan, e'tibor otli xotin. Xatga Mutalning ko'z yoshlari to'kildi.